Doğru. Katta katta doğru. Maqani. Ajga qilyapman biz. Hakikaten mana shu to'g'rami? Nima kishiga to'g'ri? To'g'ri, mana invalidga o'sha to'g'risan. Yo'q. Mana vayn deb armiya borganmisan? Sen borganmisan? Yo'q, men beretdim, sotib olganman. U al to'g'ri suvdi. Ana to'g'rigani qara. Qizlar unga to'g'ramaydi. Qizlar mana shu to'g'ramaydi. Shunday bo'lar, shunday. Yaxshi to'g'rayapman lekin. Ana pomidorni yeb bo'lmaysan to'g'riga, qo'l kelinmaydi. Ya o'sha yaxshida. Chaydar to'g'rimi? Qishiqlar uchun to'g'ragan, hop. Chaydar to'g'ri, qatti qatti. Uylanmagansan-da bilmaysan. Uylanmagansan-da bilmaysan. Shunga nima deyapti? Shunga aytsak bo'ladi bunga. Qashqadaryo to'g'risi bilmaysan-da, chaydar pomidor bo'lishi kerak-da. Lekin haqiqatda shuna qilsak bo'ladi, tez bo'lar ekan, lekin bilmabman-da men aka. Alam zavoshlaydi. Anna. Mana uni olib tashlasin. Ya aytib aytay, orqasiga. Oshna olinadi. Joy bu garang, mana shu. Yeb o'toriladi u dedi. Hamma narsa o'ylaganman. Hammasi nazorat ostida. Kundik ham bu sanga. U sanga kulunik ham haqiqatda. Bizlarga yeb beradilar. Jaydari. Oshmasdi. Oshmasdi. Ovqat qachon pishadi? 10 minut o'tmasdi. Sani 10 minut deganing bu ertalab kelaman deb jerib qaytib yana. Mana shular pishadi. Chota bilmadim, bu pishganmi? Yo, buni ham olib, buni ham pishdi. Ma, buni ham pishdi qachonim. Izida yo'q, qachon qo'yadi. Bu izida yo'q. Bel og'iz ochdik. Tuz yo'qmi do'stim? Tuz yo'q. Tuz. Tuz. Biz shu 5 odamdan suv olib kelmadingmi? Tuz olib keldim-ku, bitta olib keldim. Olib keldim.